Доставка olib keluvdim. Chiqib olasizmi? Доставка ni siz olib keldingizmi? Men olib keluvdim. Tirikchilikni aybi yo'q-ku. To'xtang, to'xtang, to'xtang. Aka, qo'yavering. O'zim eplamayman. Singlim! Voy singlim! Voy akajonim, yaxshi keldingizmi? Ishim barakali bo'ldi. O'shanga seni ko'rib ketdim, sayoqtirgan shillikni olib keluvdim. Voy, rahmat akajon, boringizga shukur, rosa ham yegim kelib turuvdi. Analiz javoblariga qaraganda o'g'lingizni ahvoli juda og'ir. O'g'lingizga harakatlanish umuman mumkin emas. Shu sababli o'zim keldim. Voy. O'zi sani uylanish niyating bormi? Oyimlar sovchilik yuribdilar. Lekin nogiron deb ko'p insonlar qizini bermayapti-de. Tuzalib ketishimga hech kim ishonmayapti. Lekin Xudo xohlasa, men ham uylanaman. Hali to'yingda mazza qilib, mashinaqalariga to'yda o'ynaymiz, ha, bolalar? Ha, ketdi. Onajon, dorilaringizni olib keldim. Doringni nima qilaman? Doring boshingdan qolsin. Doktorga qog'oz tashlab ketdi. Manga sani sog'lig'ing kerak, bola. Uyda o'tirsang qilmaydimi? Hech nima qilmay uy qorovullar yotadigan it emasman. Onamni ayol boshimdan topganini yeb yotadigan bola emasman. Oyog'i nogiron, qo'li but, kallasi ishlaydigan, yuragi urib turgan chala nogironman. Bitta onamni boqa olmasam qanaqa erkakman? Aravamni g'ildiratib yurib, sizni boqishni ishlayman. Man uchun azob bo'lgan bu dunyoda. Onajonim, siz uchun yashayman, ona. Manga qaranglar, ey yaqinlar. Onanglarni bo'rida qadriga yetinglar. Onalar g'animat, onalar g'animat.